Salomatlar, bu yangi video. Bugun biz Netherga boramiz. Salom hamma do'stlar. Bugungi videomizda işte qani serverda Ketdik. Yumshoq. Давай, ketdi. Men ketdim do'stim. Net to'xtab tur. Netherga yana kirib olay. Ko'rinmas damlama ichib ol. Men ichib olaman. Ay, ichib olmayman men. Qo'rqqanmisan sen nima? Yur ketdik. Qizil qalaga. Yur ketdik qizil. O'zim kiyimlaringni yo'qotib qo'yma. Hava tikanlandi kirib olaman. Voy bile. Giroksman. Akalar mana ismini qaranglar. Maki, Maki. Maki, Maki, ey, Maki. Mana ko'rma. yoningda turibman. Yur ketdik. Qayerda shu To'g'ri, unda yerda. kiyib olay do'stim. Hammasini kiy. Keyin qizil qalaga surib yuboramiz. Yur mayoqda. Qo'limga qilich oldim. Yur mayoqda. Qizil qala mayoqda. Yana ifritlarni spawner spam bo'yamiz kerak. Giroksni opa dadasini yasamoqchi edim, o'xshamadi. Ha. Opa dadasi emas ekan. Ha. Dadasi. Qanasan do'stlar? Ha, bo'ldi, ketdi. Yo'q, qizil qala qayerda bo'lishi mumkin akalar? Do'st, qizil qala qayerda bor? Qayerda oldingda? Ah, va, va! Akalar ketishga majbur bo'ldim, lavaga tushib ketib qoldim. O'zi ham yarimta jonim qolgan. Do'stim, kir. Ha, kiribdim. Men yo'q bo'lib qoldim sen oldingda. Ha, yo'q, sen boshqa serverga kirib ketding, boshqa yerga. Ha, kechirasizlar obunachilar, hozir qaytadan kirib chiqdim. Akalar, uzr, o'lib ketishimni kaforatlamaganimni. Portal qayerda endi bilaman. Do'stim, seni topolmayapman. Ha. Ana ko'rdim seni. Lavaga tushib ketdim. Ko'rdim seni. Joli josidasan. Seni ko'rdim tushib ketganingni. Iya, mana qizil qala. Do'stim, yordam ber. Kema qo'y. Shu? Kema qo'y. Kema qo'y. Ey, o'zing. Uch. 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 O'tirib olibsan. Ha, o'tirib olibsan. To'xta. O'tirib olibsan. Qani qizil qala do'stim? Ha, bola topdik. Yonimizda ekan. Voy. Endi Endi portal qayerdan topamiz? Ha, bizga pa yo'q. Boshqa portal Ha, yo'q. Mana topdim, mana. Ba, yaqinimizda ekan. Bo'pti. Bola Ketdik. portalni topdim, ketdik. Akalar, bola jolik o'tyapmiz. To'g'rimi? Ye, Grox MC seni servering chiqyapti. Zo'rsan? Bola kiraver. P. Kir давай. Kirdim. Ketamiz. Yur ketdik, orqamdan yur. Orqamdan yur. Qo'y. Orqamdan. Vuy, to'xta. Men tushib oldim. Voy bile. To'xta. Ha, urma. Men voy. Tushib ketmaydi degandim. Ha. Menda blok bor. Bu yoqqa qarab yurmaslik kerak edi. Do'st, meni ko'tarishar. To'xtagin. Mana qilib sakrab o'tib turib, bitta banonni sindirib tashladim. Ha, bo'l. Ha, mana spawner bor joy. Ey, lavaga tushib ketsa o'lasanmi? Effekt berib yuborasan. Yordam bermayapsan, ha, do'stim. Beryapman. Bermading bitta. Aa! Qani berganing? Voy O'zim jalol. ketdim. Men senga mana blok sindirib berdim-ku. O'zim sindirdim. Aa, men sindirdim. Men qo'limni kirga turib ko'rmayapsan. Men Qani spanerlar? Spawnerlarni biz buzib hali uxlatib bo'lganmiz. Endi qaytadan boshqa yerga kiramizmi do'stlar? Ha, bilmadim. Ha, mashina boshqasiga kiramiz. Biz spanerlarni o'zimiz paydo qilamiz. Ha, o'zimiz saylov qilamiz, давай. Kreativga o'tamiz, ketdik. Voy, meni qatib qoldim nimaga ekanlar. Do'stlar, men Meni qattiq serverimga ulan, Yo'q, ey. Ulan, Men skinni almashtiray. Meni serverimga ulangin do'stlar. Ay. Men o'zim Yo'q, ey. Do'stim, Qaragin. do'stim, do'stim, ulan. Akalar, ulan ulan deb qiza qilyapti mana. Skinni almashtirmoq. Kirib oldingmi? Kirganmisan? Ol, bo'ldi, chiqdi. Bo'ldi, давай. Men nazirga o'tib ketdim уже. Jolikka o'tib. Salom. Jolikka o'tamiz. Do'st, lavanda bu paydo bo'ldi, ehtiyot bo'ling. Voy, to'xta, men narsalarni olay. Akalar, mana вообще bitta cho'tka ketayotgan videoni bizni. Menga ulan. Akalar. Xuddi shuni uchta yumshoq hda boshqasida. Hoppa, u yerda yana spawnerlar ham bo'ladi. Spawner bor ekan. Akalar, bo'l tez tez. Ulan, Ay yo'q, ey, qara. Men serverdan chiqib ketyapman. Chiq, men chiqib ketganman. Chiq. Qaragin. Men boshqa haligi nima bor-u? Boshqa haligi hozir o'ynayotgan serverimiz. Akalar, to'xtanglar mana. Hozir ulayotgan serverimiz. Ana shunga kiraman hozir. Clock generatingdagi narsalar olsak, xafa Bo'ldi, bo'lmaysizlar. tez. Hozir mana chiqmayapti, bo'ldi. Bor. Bo'ldi, narsalarni ol. Hay, Portal bala. qilib ketamiz. Boshqa to'xta, hech qayerga ketma, men yo'qolib qolaman. Ketmayman. Yo'qolib ham qolmaysan. Uy qurayli, do'st. Keyin Netherga uyimiz tayyor, meni uyim tayyor bor bu yerda. To'g'rimi? Kompot. Tayyor uyim bor bu yerda meni. Senga ham tayyor uy bor. Do'st, Xavotir olma. ketdik. Hali joyga borib kelamiz, a? Yo'q. Joylik o'tganimizdan keyin bir yo'li borib spawnerlarni Uying kompotni uyimi? Ha, bittasi. Kompotning bittasi uyi. Qacha qali? Ey, kimga aytyapsan? Житель gami? Ha. Millioner ekanmi? Tekshirma. Eshiging yo'q ekan, a? Ha, Nimaga? Qo'yib olaman. Yo'q. Ey, yanga! Nima qilyapsan? Saypa! Millioner qani? Men do'stim bu Teymanga. Manami? Ha, Teyman. Voy! Teymaryapman. O'zim Nima qildim? Men senga nima qildim? Uyim portlatasan. Hali alamim olyapman. Sen portlatib yuborgansan o'tgan video. Yo'q, meni videoyimni. Бля, meni videoyimdagi haligi bakli uyim portlatgani esingda yo'qmi? Senchi men qasrim buzganingchi bir soat qurganman uyni. Men ham uni 2 soat qurganman. Ha? Rostmi? Akalar, xullas boshladi. Jolikkami? Ey, haligi vizer bor-u. Vizer bor-u. Groxda opa dadasi. Ana shuni yasaladigan jismlar bor-u, ana shuni olib olgin. Ey. Wizardda yasaladigan narsalari bor-u, shuni olib olgin, yasaymiz. Qo'shilmadim. Yasab bo'lmaydi-yu. Men futbol maydonini quryapman. Qayerga quryapsiz? Qumli joyga o'zim. Ha. Qurib bo'lganmi? O'zing ko'rsatchi. O'zing o'yna. Portlatchi ketadi. Halamim olmi? Ikkinchi ham bor-u. Xohlasang kel meni oldimga. Ikkinchi ham bor. Xohlasang menga qo'shil. Va futbol maydonini o'rashver. Qo'shildingmi? Bak bilanmi? Yo'q. Aynaymi? Yo'q. Men senga blok qum bilan. Qum? Menda haligi nimagadir chiqmayapti. Kim? Ha, Qishloqda paydo bo'lmang. Ha? Qishloqda paydo bo'lding. Kelibsan? Qishloqda ha. Kel yaqinroq Yo'q, kel. qishloqda emas. Bitta allamala joyda, qumli. Ana shu yerdamanmi? Qayog'ida? Yashil qara. Ha, voy, qanaqa qilib ko'rding? Voy, iflos. Yo-ma-yo. Yo-ma-yo, akalar. Bu ko'rganni qaranglar. Bu. Kirib bo'lmayapti-yu. Futbolchilar kirishi mumkin, xolos bu yerga. Sensin. Hech narsa u yerga futbolchilar kiyimini yechib kiyinishadi. Yo'q. Devorni o'rashim kerak. Menga ham qurib berma shunaqa. Yoki birga quramizmi? Mana ikkovimiz stadionni. Menga devor. Jitelar qurib qo'y. Devor qurishga yordamlashaylik. Ha, qumdan. Hamma narsa qumdanmi? Men haligi boshqa yerga qurib qo'yaman. Nima? Mana. Yo'q, sen hali unaqa qur, beton. Betonmi? Ya bu yoqqa joylarda yo'q. Ha. Bunday narsa sota olasan. Jolly ko'rt serial qilamiz hozir akalar. Bilib qoldim. Bilib qoldinglar, lekin mayli. Obuna va like tugmasini har doim. Menga ham like bosinglar, endi Akalar, eng mana shu Pahlavon Mizo Gamerga hammanglar like bosib qo'yinglar, 20 ta telefonlar. Qaranglar, Azizbek Minecraft O'zbekiston. O'zbek tilida deganni ham obuna bo'lib qo'yinglar. Men do'stim haligi ko'p rolda o'ynagan. Men do'stim. Bo'pti. Jitellar do'stim, biz jitellarni qaboqqa qamaymiz. Qaysi qaboq? O'zing qurasan. Ha, bo'shliqqa tashlayman men, bo'shliqqa. Nima? Men do'kon quryapman. Bo'shliq ochib ketaman men. Men do'kon quryapman. Va stadionni-chi? Qaytaga qurib Yoniga. Va bizga futbolchilar kerak. Ifritlarni qo'yaylik. Ha? Ifritlarni. Ha, yo'q, yondirarsan joliga. Undan ko'ra Qorbobo. Qorbobo? Ha? Ha, bo'ldi. Qorbobo. Qorbobo yasaymiz, kel. Qochib ketishadi yoki erib ketishadi. Yopib qo'yish kerak bo'lmasa ochiq joylarni. Yopib qo'ymay do'kon qurishni boshlayman. Do'st, qorbobo qanday yasash ko'rsatib ber. Hozir. Menga qorni blogini tashlab, men bilaman u yog'ini. Oshqovoq qo'yish kerak, xolos. Mana. Ey, Maki. Maki, sigro. Mana, ey. Bo'ldi. Topdingmi? Ha. Men do'kon qurishni boshladim. Topding. O'lib qoldi qorbobojon. Ey, do'st, obunachilar, biz bu videoni tugatamiz. Yana hozir video chiqaramiz. Unda qorbobolarga jonsizda. 20 ta qorboboga o'zimiz qarshi chiqamiz. Joni oz qolgan qilishda. Давай mi? Like va obunachilar. Xayr.